Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, siz bilan Azizbek Bakayev va Avtobot Workshop. Bugun men sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib o'ziz farizni regulirovka qilishingiz mumkin. Bizga faqat metr kerak bo'ladi, devol и avtomobil, то есть avtomashinangiz. Kelinglar ko'rsataman. Итак, birinchi farani ko'ramiz. Mana bu yerda ugl naklona degan gap bor. Mana bu yerda yaqinroq ko'rsatavering. Mana 1,3%. 1,3%. То есть 5 metrdan 1,3% fariz past bo'lishi kerak. То есть 10 metrdan 13 cm, 5 metrdan 6,5 cm fariz past bo'lishi kerak. Это zavodda rekomendatsiyasi, то есть qanaqa bo'lishi kerak. Итак, birinchi navbat metrni olamiz и faradan То есть bizda hozir 4 metr, 4 metrdan 1,3%, где-то 5 cm bo'lishi kerak. Endi oddiy shunday metr olamiz. Yerdan mana ko'rsatavering. Mana bu yerdan. То есть qaravimizda 90 cm, linzaning o'rtasi 90 cm. И yuramiz То есть botta 83 сантиметр, 84. Примерно 85. То есть 90 и 85. 5 сантиметр. В принципе, это норма. Hech kimni ko'zini olmaysiz и yaxshi yurasiz. Keyin yana bitta narsa, mana bu yerda то есть лево, право, chap, o'nini regulirovka qilish, unga ko'z kerak bo'ladi и oddiy metr. То есть linzadan linzagacha zamir qilamiz. 133dan 136 cm plus minus. Mana bu yerda ham 136 cm, 136. Demak, faramiz bir xil bo'lishi kerak. То есть uzoqdan ham yaqindan ham fariz bir xil bo'lishi kerak. Hech qanaqa перекос bunaqasiga bo'lmaydi. Keyin обязательно tekshirishingiz kerak. Просто devolning oldiga keling, qani fariz bir xil yonyaptimi yo'qmi? Mana bu yerda hozir fari bir xil yonyapti. Agarda bironta savolingiz bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar Avtobot Workshopga. Siz bilan Azizbek Bakayev edi. Hammalaringizga omad sog' bo'linglar.